Toshkent havosi haqida insonlar qanday fikrda va nimalarga amal qilish kerak? Keling, ularning fikrini birga eshitamiz. Havoni toza yoki iflos deb bilasizmi? Hozirgi kunda toza. Endi statistikaga ko'ra unaqa juda toza deb aytolmayman. Ifloslanish hozir juda rivojlanyapti. Kasalligi borlar uchun juda ham xavfli. Havoni toza saqlash uchun qanaqa chora-tadbirlar ko'rsa bo'ladi? Mana bu qurilishlar juda ham ko'paygan hozirgi paytda. Qurilish mayli bo'lsa, qanaqadir shunga yechimlar qilish kerak. Manbalarni suv-suvlab o'shalarni xaritga tashlashimiz kerak. Ko'p o'simlik ekish kerak. Birinchi navbatda daraxtlar kesilishini oldini olish kerak. Havo filtrlovchi apparatlar haqida eshitganmisiz? Yo'q, eshitmagan ekanman. Eshitganman. Uy uchun shunaqalarni eshitganman. Ko'chadagilar bilgan, bizning uyda ham turadi. Ha, albatta eshitganman. Havoni filtrlab bizaga toza kislorod havoni chiqazib bera oladi. Ko'rib turganingizdek, takliflar turlicha. Ayrson esa 15 kvadrat metrdan 100 kvadrat metrgacha bo'lgan uy va ofislar uchun havo tozalash qurilmalarini taklif qiladi. Raqamingizni qoldiring va toza havodan nafas oling.